to'g'ri yo'lga namangan kirgansiz, yana bitta kalamushlar turadi, kel qayerdan kelyapsiz, oching arqani deydi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti poraxo'r kalamushlar deb ta'riflagan viloyatlar o'rtasidagi nazorat postlari qayta tiklanmoqda. Ichki ishlar vazirligi postlar vaqtincha tiklanayotgani va bu yaqinlashib kelayotgan muhim siyosiy tadbir, parlament saylovlari hamda yangi yil bayramiga tayyorgarlik ko'rish bilan bog'liqligini aytdi. Vazirlik axborot xizmati tarqatgan bayonotda aytilishicha, xavfsizlikni samarali ta'minlash maqsadida ayrim hududlarda vaqtinchalik yo'l patrul postlari tashkil qilinmoqda. Yo'llardan postlarni olib tashlash topshirig'i Mirziyoyev tomonidan 2017 yil 22 dekabrdagi keskin tanqididan so'ng boshlangan edi. Davlat rahbari yo'llardagi postlar o'tgan 2-10 yillik davomida aytib kelinganidek xavfsizlikka xizmat qilishini emas, balki odamlarning erkin harakatlanishini cheklovchi poraxo'rlik maskaniga aylanib qolganini ta'kidlagan. Yo'l patrul postlarini eskicha joylashuvi harakatlanish erkinligini cheklab, savdo, iqtisodiy munosabatlar, ichki va tashqi turizm rivojiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Endi tasavvur qiling. Oddiy odam Xorazmdan Toshkentga mashinada kelmoqchi bo'lsa, yo'lda 17 ta postdan o'tadi. Sal chatoqroq bo'lsa, post kecha yaxshilab ichgan bo'lib bosh og'riq bo'lish kerak u. Albatta olish kerak ana. Farg'ona vodiysidan kelayotgan kishi esa 8 ta ana shunday postga duch keladi. Mana Farg'onadan Toshkentdan o'tasiz, bitta post, Tepadan o'tasiz, ikkita post. Tepadan yaxshilab tekshiradi. To'g'ri yo'lga Namangan kirgansiz, yana bitta kalamushlar turadi. Kel, qayerdan kelyapsiz, oching arqani deydi. Mana shu. Bu nima bo'z? 2 yil oldin Shavkat Mirziyoyev mavjud barcha yo'l patrul postlarining hammasini tugatishni, statsionar yo'l patrul postlarini esa keskin qisqartirishni topshirgandi. Ichki ishlar vazirligi shu vaqtgacha Mirziyoyevning ushbu topshirig'ini to'liq bajarishdan bosh tortib kelayotgandi. Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 19 maydagi qarori bilan mavjud 133 ta yo'l patrul xizmati statsionar postlari va patrul post xizmati postlaridan 74 tasining faoliyati tugatilgan. Ularning 59 tasi hamon faoliyat yuritayotgandi. Tugatilgan postlar hozircha vodiy tomonlarda qayta tiklanayotgani aytilmoqda. Ichki ishlar vazirligi ushbu postlarning qaytishi vaqtinchalik ekanligi, ular xavfsizlik uchun tiklanayotgani uchun ijtimoiy tarmoqlarda turli asoslanmagan noxolis fikrlarni tarqatmaslikka chaqirdi. Biroq fikr bildiruvchilarni ushbu izoh qanoatlantirmayapti. Postlarning tiklanishi savollar paydo qilgan. Buni orqaga qaytish deya baholayotganlar ham bor. Orada deyarli 2 yil davomida postsiz o'tgan tadbirlarga kim javob beradi endi? O'sha paytda g'alamislar bir shahardan boshqasiga suqilib kirib olgan bo'lsa-chi, deya kinoya qiladi foydalanuvchilardan biri. Yana bir Twitter foydalanuvchisi nazorat postlarining vodiyda qayta tiklanayotgani o'tgan haftalarda kuzatilgan norozilik to'lqini bilan bog'laydi. Postlarning aynan vodiy viloyatlarida qayta tiklanayotgani, ichki ishlar vazirining o'tgan hafta vodiyda bo'lgani, energiya defitsiti ortidan noroziliklar bir-birini to'ldirayotgan ketma-ketliklar menimcha, deb yozdi u. Fergana News sayti bosh muharriri Daniel Kislov postlarning qayta tiklanishi orqaga tashlangan qadam ekanligini ta'kidladi. Umuman, blog postlar Suriya yoki Chechenistondagi urushlarning belgisiga o'xshaydi. O'z fuqarolariga ishonmayotganini ta'kidlab, amaldorlar va politsiyada korrupsiya rivojlanishiga sharoit yaratayotgan davlat uyalishi kerak. Aftidan militsiya yo'llarga blog postlarning qaytarilishiga ta'sir o'tkazgan. Bu ichki siyosatdagi yaqqol tanazzul va orqaga qaytish, janob Mirziyoyev, deydi Daniel Kislov. Ichki ishlar vazirligi rasmiy bayonotida nima uchun Mirziyoyevning barcha yo'l patrul postlarini tugatish to'g'risidagi 2 yil oldin bergan topshirig'i to'liq bajarilmagani, aksincha prezident gapiga zid ravishda ular qayta tiklanayotganiga izoh bermagan.